Va'da qilingan sho'r kabob bugun dasturxoningizda ishimizni birinchi bo'lib 1 kiloga yaqin go'shimizni salonka ko'rinishda to'g'rab olishdan boshlaymiz. Hozir men marinovka qilib qo'yaman, lekin sho'r kabobi har xil variantlari bor. Bu o'sha usullardan bittasi. Bitta cho'rkadan chiqqan piyoz suvlar bilan qo'shib yoramiz. Gazli suv kerak bo'ladi, 5-6 osh qoshiq, ziravorlardan zira, muruch va tabga ko'ra tuz. Go'shimizni marinovkasiga yana sut qo'shiladi. Sutni har doim esingizda bo'lsin, go'sht yana ham mayirroq chiqadi. Yaxshilab aralashtirib 1 soatga olib qo'yamiz. Go'sht marinovka bo'lguncha salonka to'ralgan kartoshkalarimni chips holatida qovurib olaman. Pishgan kartoshkalarimizni salfetkaning ustiga qo'yib qo'yamiz. Keyingi ishimizni marinovka bo'lgan go'shimizni sitidan o'tkazib olamiz. Yarim cho'mich yog'da qovurib olamiz. Voy qizijonli ovqatimizdanchi shashlikni kep ketdi. Endi go'shimizni o'zini sokida past olovda dimlab qo'yamiz. 15 minutda bemalol pishib ulguradi. Sizlar bilan sousiga o'tamiz. Sousimiz uchun 20-30 gramcha sariyog'imizni erishini kutamiz. 2 dona cho'rkadan chiqqan pomidorimizni 3-4 osh qoshiq tomat, bilasizlar, har doim tomat solganda shakar solish esingizdan chiqib qolishi kerak. Xo'sh, shakar qo'shamiz, tabga ko'ra tuz va bizani tomatimizga aromat beradigan bu oregano. Oregano qo'shib yaxshilab aralashtiramiz. Sousimiz tegiga olmasligi uchun obязательно tegini kovlab turishingiz kerak. 5 minutda tayyor bo'ladi. Ustiga xohlagan ukrop kinza yoki petrushkalarni sepib aralashtirib olib qo'yamiz. Sho'r kabobimizni, kartoshkamiz, sousimiz, go'shimiz tayyor. Endi qatig'iga o'tamiz. Qatiqqa xohishingizga ko'ra ozgina chesnok, tabga ko'ra tuz qo'shib aralashtirib tayyor qilib qo'yamiz. Bay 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 qizlar, uy sharoitida restoranchi taom bo'lib ketdi. Tanovul qilib ko'ramiz. Mazasiga rostmini gap bo'lishi mumkin emas. Obязательно tayyorlab ko'rishingiz kerak.